Onasi, bo'la qol, tezlash. Ye, Ozod, bormisan? E, Iboxormi? Tuzumsan? Uylanib yo'q bo'lib ketding, choyxonalarga ham kelmay qo'yding. Vaqtim yo'q-da, o'rtoq. E, qo'ysangchi, bir haftada bir kun vaqt topilmaydimi? Bir kun tugur, yarim kun ham yo'q, ishonasanmi? Voy, voy, nima ish qilyapsan shunchalik? Endi uylangandan keyin bilasan, u har xil vaziyat bo'ladi uyda. Ketdingmi? Cho'q mashinada o'tirib turgan. Va alaykum assalom. Salom bermadi o'rgatganmisan? Ketdingmi? Mashinada o'tirib turgan, cho'q anaqa bilan gaplashyapman. Manga qara, bir soat ham vaqting. Ada ketdim. Voy, Fatma Zuhralarim, mashinaga o'tirib turinglar, mashinaga, mashinaga bor, bor, bor. Ada ketdingmi? O, man Taysonim bitta. Ay, mashinaga o'tirib tur. Shaqada endi bular ko'ryapsanmi? Yo, mana topiladi odamlar bu. Mashinaga o'tirib tura qolinglar, mashinaga, mashinaga o'tiringlar, mashinaga davlat olamiz, tillar olamiz. Hammasi sanikimi? Ada ketdim. Ha, chop mashinaga chiqib tur, mashinaga chopsan ham. Kitob bo'lgina keyinga qara. Futbolni komanda qilib tashlabsan-u. Oh, qizim, u asalim mani. Конечно, ulgurmaysan ertalabdan kechgacha. Adasi ketdimi? Ketdi, ketdi, hayda, mashinada o'tirib turgan. Voy, bechora qiynalib ketdi, tug'urib xotirim. Keyingisiga-da, роддом ga ketyapmiz. Yur, bo'sh bo'lsang. Manga qarasan, хотя бы ovqat yeyishga ulguryapsanmi?